Assalomu alaykum. Vohamiz ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy hayotiga oid muhim xabarlar tafsiloti bilan efirda. Kunduzgi yangiliklar informatsion dasturi. Studiyada Jumanazar Komilov. 8 mart Xalqaro xotin-qizlar kuni. Ayni kunlarda ushbu bayram shahar va tumanlarda, korxona hamda tashkilotlarda, shuningdek, mahallalarda katta shodiyona, o'zgacha shukuh bilan nishonlanmoqda. Hozir shular haqida. Ayol go'zallik, latofat va nazokat timsoli. Kim uchun ona, kim uchun suyukli yor, yana kim uchundir jondan aziz farzand bo'lgan ayollar doimo e'zozda. 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni hamda 10-mart Xalqaro ayol sudyalar kuni munosabati bilan Xorazm viloyat sudida sohada mehnat qilayotgan ayol sudyalar va sud xodimlari ishtirokida bayram tadbiri tashkil etildi. Haqiqatan ham jamiyatda xotin-qizlarning o'rni beqiyos. Mehnat jamoalarida ishchanligi, qobiliyati bilan barchani hayratga solayotgan ayollar safi esa yildan yilga kengayib bormoqda. Xotin-qizlarning davlat boshqaruvidagi o'rni va ta'sirini oshirish barcha davlat dasturlarining ustuvor yo'nalishlari sifatida belgilanmoqda. Bugungi kunda viloyat sudlarida 4 nafar ayol sudyalar va 68 nafar xotin-qizlar mehnat qilib, odil sudlovni ta'minlashda o'z hissalarini qo'shib kelmoqda. Ma'lumot o'rnida sud tizimida xotin-qizlarning sonini oshirishga alohida e'tibor qaratilib, 2030-yilga qadar ayol sudyalar ulushini 30% ga yetkazish maqsad qilingan. Bayram arafasida O'zbekiston Respublikasi Sudyalar Oliy Kengashining tegishli qaroriga asosan sudyalik lavozimida samarali faoliyat olib borgan bir guruh soha fidoyilari sud faxriysi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Ana shunday yuksak e'tirofga viloyat sudlarida sudya lavozimida uzoq yillardan buyon ishlab kelayotgan Mavsuma Yo'ldosh va munosib deb topildi. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar hamkasblarini bayram bilan tabriklab, ayol sudyalar o'zlarining bilimi, mehnati bilan jamiyatda qonun ustuvorligi va adolatini ta'minlab kelayotganligini ta'kidlashdi. Jamiyatda ilg'orligi, jonikuyarligi tufayli qadr topayotgan va ishini sidqidildan bajarib atrofdagilarga o'rnak bo'layotgan ayollar talaygina. Navbatdagi lavhamizda majburiy ijro organida davlat ijrochisi sifatida faoliyat olib borayotgan ayol faoliyati haqida so'z yuritiladi. Mamlakatimizda ayolga berilayotgan e'tibori har birimizga ma'lum. Ayniqsa vatan istiqboli uchun harakat qilayotgan va shu bilan birgalikda farzand tarbiyalayotgan ayollarga barcha sharoitlar yaratib, ularning og'irini biroz bo'lsa-da yengillatishga harakat qilinmoqda. Har qanday sohada olib borilayotgan imkoniyat va islohotlar negizida albatta ayol kishiga imkoniyatlar eshigi ochilmoqda. Bugun O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi Majburiy ijro byurosi Xorazm viloyat boshqarmasi Urganch tumani bo'limida davlat ijrochisi sifatida faoliyat olib borayotgan Sohibaxon Jumaniyozova ham ishini va oilasini qadrlagan va kasbiga fidoyi xodimlardan biridir. 2007-yildan sud departamentida ish yurituvchi lavozimda ishlaganman. Ijrochilik kasbini mehr qo'yganman, formaga ishni orzu qilganman. Shu 5 yil sabr qilib ish yurituvchi bo'lib ishladim. Keyin 2012-yildan davlat ijrochisi lavozimida ishladim. Shu kasbni yaxshi ko'rganligim sababli qiyinchiliklarni ham yengib o'tib, ham oilani, qolaversa turmush o'rtog'imning yordamida shu ishda ishlab kelayotirman. 18 yildan buyon sohada ishlab kelayotgan qahramonimiz jamiyatda, oilada o'z o'rniga ega bo'lgan ayollardan. Shu kasbni sevganligim sababli qanchalik mashaqqat, qiyinchiliklar bo'lsa ham shu kasbni o'zgartirishni o'ylamaganman. Ish bilan birgalikda oilani ham, farzandlar tarbiyasi hammasini birgalikda olib boryapmiz. Farzandlarim agar shu sohani xohlasalar, tanlashini albatta istayman. Ish davomida biz fuqarolar bilan ishlaymiz. Masalan, bayram kunlari, yakshanba kunlari ishlaydigan ishlarimiz bor, bola uchrashtirish masalasi bor. Shanba, yakshanba bo'lishina qaramasdan shu mashaqqatlarda ichki ishlar yordamida ijro jarayonlarini olib boramiz. Ichki ishlar ko'maklashadi bunday ishlarda. Sohiba Jumaniyozovaning ish faoliyati ayol kishi uchun murakkab bo'lishi mumkin, lekin nima bo'lganda ham ayol o'z kasbini sevsa, hamma narsaning uddasidan chiqa oladi. O'ylaymizki, bugun jamiyatimizda, go'zal zamonamizda bunday ayollar soni talaygina. Prezidentimiz tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan mahalla bankiri mexanizmi mahallalarda iqtisodiy faollikni oshirishning yangi bosqichini boshlab berdi. Ushbu xodimlar bugun aholi bilan uchrashuvlar o'tkazib, ularni tadbirkorlikka jalb qilish, g'oya va tashabbuslarni biznes loyihaga aylantirish, mahsulot hamda xizmatlarga bozor topishga ko'maklashmoqda. Muxbirimiz bu boradagi amaliy ishlar haqida so'z yuritadi.
Mana bu ixchamgina issiqxona Xonqa tumanidagi Guliston mahallasida yashovchi xonadon egalariga tegishli bo'lib, yaqinda tashkil etildi. Ko'rib turganingizdek, asosan gul ko'chatlari yetishtirilyapti. Muhimi, oilaning 2 nafar a'zosini ish bilan ta'minladi. Erta bahorda sotishga tayyorlangan ko'chatlardan ro'zg'orga 30 million qo'shimcha daromad ko'zlanyapti ekan. Issiqxona bilan 2 yil oldi shug'ullanamiz. O'tgan yili bitta edi. 30-35 million daromad etdik. Issiqxona uchun mablag'imiz yetarli emas edi. 30 million kredit oldik. Yana issiqxonani kengaytirdik. Prezidentimizga ming rahmat. Xalqina imkoniyat yaratib, sharoit yaratib, kredit berib turibdilar. Issiqlik tizimi shart emas. Plyoncha 2 kat plyonchani ichida o'zi rivojlanadi. Daromadi qilsangiz yaxshi. Bog'ot tumanidagi Ashxobod mahallasida yashovchi Hoshimjon Yusupov ham 1,5 sotix tom orqasidagi yer maydonida sitrus mevalar ko'chatini ekib, ixcham issiqxona tashkil etdi. Endilikda unga tejamkor zamonaviy texnologiyalarni jalb qilish istagida. Buning uchun moliyaviy ko'makka muhtoj edi. Mahalla bankiri taklifi bilan yaqinda kredit mablag'i olgan. 18 ta limon ko'chati bor. Undan tashqari mandarin ko'chatlarimiz, apelsin ko'chatlarimiz. Limon o'zi asosan o'sha bahor oyida gullab, sentabr, oktyabr oylarida hosil beradi. Hosil olganda ham, misol uchun, har tupidan 40 kilogramdan boshlab 50 kilogramgacha hosil olamiz. Tomorqamizni hamma joyga limonariya qilish niyatimiz bor. Oldin kredit olish uchun bank ofislariga borar edik. Hozir mahalla bankiri joriy etilgandan keyin bizning xonadonimizga kelib o'rganib, kengaytirish, keyin tomchilash sistemasini o'rnatish, unga kerak bo'ladigan mineral o'g'itlarni olish uchun mablag' kerakligi bois o'sha yordam so'raganmiz va bizga bankir xodimi amaliy yordam bergan. Mahalla bankirlari nafaqat hududlarning drayveriga mos daromadli biznes g'oyalar bo'yicha loyiha paketlari ishlab chiqish va ularni ishga tushirishga ko'maklashish, qolaversa mavjud oilaviy bizneslarni kengaytirish orqali qo'shimcha ish o'rinlari yaratishga ham kamarbasta bo'lishmoqda. Tumandagi mana bu tikuvchilik korxonasi 20 nafar ishchi bilan faoliyat yurityapti. Asosiy ishlab chiqarilayotgan kiyim-kechaklar Rossiya davlatiga eksport qilinyapti. Korxona to'liq quvvatda ish yuritishida zamonaviy uskunalar zarur edi. Mahalla bankiri taklifi va tadbirkor tashabbusi bilan bugun ushbu biznes zamonaviy dastgohlar bilan ta'minlandi va albatta istiqbolli ishlab chiqarish quvvatiga aylandi. Biz 10 yil Rossiya davlatida migrant bo'lib ishladik. Keyinchalik niyat qildik turmush o'rtog'im bilan tadbirkorlik qilishni va O'zbekistonga qaytib 20 nafar ishchimiz bilan ish boshladik. Mana yurtimizda tadbirkorlarga keng imkoniyatlar yaratilgan. Bankdan 100 million kredit mablag'i oldik. Bu mablag'ga biz zarur bo'ladigan tikuv mashinalari sotib oldik va boshqa uskunalar, qirqish apparatlari sotib oldik. Ishimizni xonadonimiz yerto'lasida boshladik va 20 nafar Oqtepa mahallasidagi xotin-qizlarni shu ishga jalb qildik. Rossiya davlatidan hamkorlar topdik. Buyurtmalarga asosan mahsulotlarni yetkazib beryapmiz. Hozirda Rossiya davlatiga mahsulotlarimizni eksport qilyapmiz. Zamonaviy texnologiyalar asosidagi issiqxonada yil 12 oy klubnay mevasini yetishtirish yurtimizda yangi yo'nalishlardan biri. Serdaromadligi sabab aholi orasida juda tez ommalashib bormoqda. Urganch tumanida yashovchi Muzaffar Rozmetov ushbu biznesni o'z tomorqasida yaqinda boshladi. Ammo oldin bu yo'nalishda ochiq dalada yetishtirib daromad topgan. Bugun u bu borada hududdagi lider tadbirkor. Mahalla bankiri ko'magi bilan endilikda bu biznes loyiha mahalladagi boshqa xonadonlarda ham tatbiq etilmoqda. Ochiqda aytgandik, endi bu yil birinchi yili bu issiqxonada yetishtirishimizni bank tomonidan 300 millionlik kredit taklif qilishdi, biz rozi bo'ldik. Shu pullar hisobiga issiqxona qurdik, keyin ko'chatlarni ham bu yerda nima yetishtirishga jalb qilingan bo'lsa, shu narsalar mana shu kredit hisobidan bo'lyapti. Daromad endi o'rtacha 150 million shu 2 sotix joydan foyda qilish niyatimiz bor. O'tgan yili ochiq dalada bir kontur bir mahsulot tamoyili asosida agregat qilib biz tanlandik va o'sha joyda auksionda yutib olgan yerlarni 22 kishini ish bilan ta'minlashga bir hissamizni qo'shdik. Ularga mana shu ko'chat yetishtirib berishdan boshlab mineral o'g'iti bilan ta'minladik. Agar qiziquvchilar bo'lsa, shu issiqxonada yetishtirish bo'yicha ko'chatini tayyorlashda, yetkazib berishda va maslahatlar berishda o'zimizni yordamimizni qilamiz.
2025-yil bandlikni ta'minlash va kambag'allikni kamaytirishda eng muhim va hal qiluvchi yil bo'ladi. Mahalla bankiri amaliyoti davlat rahbari tomonidan qo'yilgan ana shu talab va ustuvor vazifalar ijrosini ta'minlovchi iqtisodiy generator, mahallalar esa islohotlar markaziga aylanadi. Attraksionlar bolalar va kattalar uchun zavq-shavq manbai, lekin ularning xavfsizligi doimiy nazoratni talab qiladi. Har yili dunyo bo'ylab ko'plab odamlar attraksionlarda baxtsiz hodisalarga uchraydi. Shuning uchun xavfsizlik qoidalariga rioya qilish va texnik nazoratni kuchaytirish juda muhim. Xo'sh, viloyatimizdagi attraksionlar qay holatda? Muxbirimiz ayni yo'nalishda o'rganish olib bordi. Attraksionda uchdingiz, xavfsizligingiz ta'minlanganmi, qo'rqmadingizmi? Ha, ozgina qo'rquv bo'ldi. Shundan ham uchdik, zo'r ekan. Qanchalik tez attraksionlarda uchib turasiz? Endi oyda bir. Har oyda bir. Attraksionlarda uchib turasizmi? Har vaqt uchaman. Attraksionlarda uchib turasizmi? Attraksionlar. Uchmaysizmi? Yo'q, qo'rqaman. Attraksionlarda uchib turasizmi? Yo'q, unchalik emas. Qo'rqaman chunki. Sizchi? Men ham qo'rqaman. Attraksionlarda uchib turasizlarmi? Attraksionlarda. Qo'rqmaysizlarmi balandlikdan? Yo'q. Xavfsizligingiz qanchalik ta'minlangani bo'lyapsiz? O'rtacha. Bir nechta marta uchganman singlim bilan, ammo ko'p emas. Xavfsizligingiz lekin ta'minlangan. Ava, xavfsizligi ta'minlangan deb o'ylayman lekin. Belbog'lari, xavfsizlik kamarlari bo'lishi kerak. Farzandlarimiz o'zimizning kelajagimiz. Texnika xavfsizlik bo'yicha bizning mutaxassisi bor-da. O'sha ko'rsa kerak. Oxirgi marta qachon attraksionda uchdingiz? Yozda. Xavfsizligi ta'minlanganmi? Qo'rqmasdan chiqasizmi? Ha, qo'rqmasdan chiqamiz. Xavfsizlik ta'minlangan to'liq. Ayni paytda biz shahar markazidagi Urganch shahridagi istirohat bog'idamiz. Bu yerda 40 ga yaqin har xil turdagi attraksionlar o'rin egallagan. Va umuman olganda shu attraksionlarda fuqarolarning xavfsizligi qanchalik e'tiborga olingan? Bularning xavfsizligini tomonini aytadigan bo'lsak, xavfsizlik kamarlari taqiladi, xavfsizliklari kafolatlangan. Har yil mavsumiy ishlash oldidan ko'rikdan o'tkazilib, tekshirilib kerakli hujjatlar beriladi. Yangi attraksion ishga tushirilmoqchi bo'lsa, uning maxsus tekshiradigan korxonalar bor. Ruxsatini bergandan so'ng biz ma'muriyat ularga ruxsat beramiz, so'ng ishni boshlaydi. O'z boshimchalik qilib olib kelib o'rnatib ishni boshlash degan gap yo'q. Hamma eng birinchi xavfsizlikda. Xavfsizlikka katta rioya qilinadi bu yerda. Chunki odamning hayoti turibdi bu yerda. Hozir kungacha bitta ham baxtsiz hodisa bo'lmagan. Ayni kunlarda viloyatimizda attraksionlarning metall konstruksiyalari nazoratdan o'tkazilmoqda. Attraksionlarning mavsumda va ishga tushirilishidan oldin ko'zdan kechirilishi, statik va dinamik sinovlardan o'tkazish jarayonlari olib borilmoqda. Normativ texnik hujjatlarda attraksionlarga qo'yiladigan talablarning bajarilishi jarayonlari belgilangan me'yorlar asosida sinovdan o'tkaziladi. Attraksionlarda halovatli dam olish uchun xavfsizlik birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Davlat organlari, istirohat bog'lari foydalanuvchilari birgalikda xavfsizlik qoidalariga amal qilishsa, baxtsiz hodisalar haqida so'z yuritishga ham hojat qolmas edi. Hozirgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan muhim xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.